Sizlarning talab va istaklaringizga ko'ra bugungi videomiz osh haqida bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ring, aniq lol qolasiz. Birinchisi 6 million. Bu summaning ichiga ko'rib turgan shu zalingiz va choyxonachi va обслуга xizmati kiradi. Ikkinchisi, har bir kishi boshiga 85 ming so'mdan. Bu summani ichiga ko'rib turgan VIP stolingiz va sizlar uchun bonus sifatida uslitir xizmati bilan o'rtakash xizmati beriladi. Va nihoyat siz kutgan uchinchisi, har bir kishi boshiga 115 ming so'mdan. Bu summaning ichiga oshpazdan tortib to uslitir xizmatchisigacha barcha xizmatlar mavjud. Ha, aytgancha, sizlar uchun bonus sifatida videosi ham ichida qilib beramiz. Hoji aka, 115 ming so'mdan to'lab o'sha kuni mazza qilib ketishga nima yetsin?